Kızını ko'ngliga qara oğlum. Tağın bugüngidek xafa qilib qo'ymagin. Bugün nima qildim onu xafa qiladigan? Men yomon ish qilganim yo'q. Abrorni restoranda aytgan gaplari yolg'onmi qizim? Ha, do'konga ketayotgandim. Kecha akang uyga kelmadi? Do'konda qoldimi? Yaxshi, rahmat. Bugun oyimlar yana borishadi. Tayyorgarlik ko'rib, hurmatini joyiga qo'yib kutib olinglar. Hazillashdim deganim bilan endi hech nima o'zgarmaydi. Bu yoqda Rano xola bor. Keyin Zumrad. Nima deysiz? Yaxshimisan, Zumrad? Oyim uylarga sovchilikka bormoqchilar. Shuni aytmoqchi edim. Nima kiyin demaysan? Hali ham xafamisan? Bo'ldi endi, Zumrad, kechir. Kecha alam qilganlik uchun ichdim. Oyim boraversinlarmi? Bilmayman. Menimcha uyimdagilar haydashmasa kerak. Yaxshi, Zumrad. Nima? Endi oyiz yoniga chiqishim shartmasdir? Mayli, o'zing bilasan. Xo'p. Mayli. Simidi. Ish boshqaruvchimi deb qo'rqib ketibman. Ha, opa. Anu bilan gaplashyapsizmi? Anu emas. Abror aka. To'y bo'lar ekan-da. Bilmadim, Mahliyo. Bilmadim. Mayli. Nima bo'lsa ham to'y bo'lsin. Yaxshi-ku? Opa, bir gap aytsam, xafa bo'lmaysizmi? Oldin ayt. Keyin o'ylab ko'ramiz. Janchamga ism topib qo'ydim. Agar qiz tug'ilsa, Mahliyo. Iltimos, bor, mijozlaringga qara. Xo'p, opa. Qizim, mendan xafa bo'lma. Oyingman. Nima bo'lsa ham senga yaxshi bo'lsin deyman-da. Sevgi, muhabbat hammani boshida bor. Kim ekan u baxtli yigit? Uni ismi Ikrom. Ikrom deganing anu fermerni o'g'limi? Ha, o'sha. Demak, boyvachcha fermerni o'g'lini yoqtirib qoldingmi? Uchi? U nima deyapti? Sovchi qo'ymoqchimi? Oyi? Hali bu haqda gaplashmadik. Darrov sovchi deyavermang. Mayli. Bu haqda keyinroq gaplashamiz. Avval so'rab surishtirish kerak. Menga o'sha yigitni suratini ko'rsatchi. Menda Ikrom akani surati yo'q. Keyinroq suratga olib sizga ko'rsataman, xo'pmi? Mayli, xo'p. Lekinchi, o'sha yigitga aytib qo'y. Uyimizni atrofida o'ralashib yurmasin. Nega, oyi? Ko'p savol bermasdan aytganimni qil. Xo'p. Keyin ovqat qilib qo'yganman. Kiyimlaringni almashtirib ovqatlanib olgin. Men Rano xolanikiga chiqib kelay. Xo'p. Ishim bor. Kim? Men Rohat opangman. Obo, siz yetmay turdingiz o'zi. Hozir. Assalomu alaykum. Keling, Rohat xola. Zebo, senga necha marta aytganman? Meni xola dema. Yo, yoshim shunchalik kattaga o'xshayaptimi? Xo'p, Rohat opa. Oying qayerda? Ichkaridalar. Uyodami? Kiring. Rahmat. Bes.
Şalak. Rana opa. Uf. Rohat opa. Yana qanaqa 9 million. Axir sizdan 4 million so'm qarzimiz bor edi-yu. Rana opa. Pulimni olayotganda suvga tushgan mushukka o'xshab qolgandinglar. Endi qaytarishga kelganda bo'lsa, zahar yutgandek hammanglar tirishyapsizlar. Ey yo'q. Bu qilig'ingiz menga o'tmaydi. Mana. Men Rano Xuramova. Qo'shnim Rohatoydan 9 million so'm qarzman. Oyi. Bu nima degan gap oyi? Axir Rohat opadan 4 million so'm olganmiz-ku. Qarzni foizi bor ekan. Foizi ko'payib ketibdi. Shunaqa. Nima? 4 million so'm endi 9 million qilib qaytaramiz endi. Hech qachon. Shunaqami? Agar hoziroq qarzni qaytarmasalaring, ichki ishlarga ariza yozaman. Isbot telefonimda bor. Rohat opa? Yo'q, unaqa qizishmang. Jon singlim, qarzni albatta qaytaramiz. Xotirjam bo'ling. Faqat ozgina sabr qiling. Nima? Men yana kutamanmi, a? O'zi ko'nglim bo'shligi qursin. Hammaga yaxshilik qilaman deb har doim chuv tushib yuraman. Rahmat aytish o'rniga kanadek yopishib ketdinglar menga. Oxirgi marta so'rayman. Pulimni qaytarasizlarmi? Yo yo'mi? Jon deb qaytarardim. Lekin uyda uncha pul yo'q. Beraman deyapman-ku singlim. Unda mendan xafa bo'lmanglar. Rohat opa shoshmang. Jon opa o'tiring. O'tiring, o'tiring. Xo'sh, men hozir. Qizim. Maftuna, qayerga ketyapsan, bolam? Qayoqqa ketyapmiz? Nimadir dedingizmi? Ha. Qayoqqa ketayotganimizni so'radim. Shu yaqin atrofda yaxshi qahvaxona bor. Agar qahvaxonada o'tirishni xohlamasangiz, uyingizga keltirib qo'yishim mumkin. Mayli. Uyingizga keltaymi? Qahvaxonada o'tiramiz. Maftuna nima qilmoqchisan? Axir bu rahmatli buvingni omonati-ku. Pulimiz yo'q qoyi. Ish qilib, bu asl tilladanmi? 9 millionga tortadimi o'zi? Tortadi, Rohat opa. Faqat sotib yubormang. Qarzni uzganimizdan keyin qaytarib olamiz. Maylimi?
Bergan pulimga arzisa bo'ldi. Ko'raylikchi. Rohat xola, shu bilan qarzdan qutuldik, to'g'rimi? Pasta zargar qo'shnimiz yashaydi. Avval bir tekshirtirib ko'ray, narxini bilay. Keyin gaplashamiz. Bo'pti. Unday bo'lsa, men siz bilan boraman. To'g'ri kelgan odamga soatni bera olmaymiz-ku? To'g'rimi, oyi? Ha? Zebo, iltimos. Chim. Rohat, siz xafa bo'lmang. Hali yosh. O'ylamasdan gapirdim, men kechirim so'rayman. Siz ko'nglingizga olmang hech narsani, xo'p. Zebo, men to'g'ri kelgan odam emasman. Yon qo'shning bo'laman. Agar menga ishonmasang, yur. Birga boramiz. Rohat, xafa bo'lmang. Opa, telefoningizni olyapman. Telefonni nima qilasan? Kerak, opa. Zebo, hozir kelaman, oyi. Yana biron ish boshlamasaydi. Sen shu yerda tur. Zargar bilan o'zim gaplashib chiqaman. Men ham kelsam bo'lmaydimi? Yo'q. Qo'shnimiz juda injiq. Har kimni ham uyiga qo'yavermaydi. Bo'pti, unda soatni shu yerda ko'rsa bo'lmaydimi? Sening ising joyidami? Tillani narxini ham shu yerda baholaydimi, a? Hey. Menga ishonmayotgan bo'lsang, olma taxini. O'rniga menga 9 million olib chiqib beringlar. Tushundingmi? Bo'pti. Shu yerda kutib turaman. Yemo. Men rohatman, qo'shningiz. Ha, rohat, hozir. Alo? Alo? Kim bu? Voy, shunaqa deyindi. Bor yo'g'i 6 oyiga Turkiyaga borib kelsam. Isingizdan chiqarib qo'ydingizmi, opa? Nomerimni ham o'chirib tashlaganmisiz, opa? Shahlo, senmisan? Ha? Xuddi o'zi. Menga qarang, opa. Gapni qisqa qilaman. Kechki payt Xosiy bilan sizni har doim uchrashadigan restoranda kutaman. Bo'ldi. Ishdan chiqib qo'ng'iroq qilaman. Ko'rishguncha, singiljonim. Ko'rishguncha. Xo'p. Uf. Xo'sh, Zargar nima dedi? Rohat xola. Yana xolami? Opa degin. Zargarni aytishchi, bu soat sof tilladan emas ekan. Qanaqadir aralashmasi bor ekan. Xo'p. Soat kerak bo'lmasa bo'ldi, bering. Iya. Oldin pulimni qaytarib beringlar. Keyin soatni qaytaraman. Onangga borib aytib qo'y. Qarzni maydalamay, naqd qilib 9 million qilib bersinlar. Tushundingmi? Tushundim. Xo'sh, Rohat xola. Iya. Nima qilyapsan?
qarz evaziga soat olganingizni aytasiz. Men tasvirga tushirib olaman. Ya. Boshladik. A? Senlarga qilgan yaxshiligimga rahmating shumi hali? Bo'la qoling. Mayli. Mendan Rano opani qarzi yo'q. Qarzni soat bilan uzdi. Bo'ldimi? Bo'ldi. Soatni yo'qotib qo'ymang, Rohat xola. O'zimiz qaytarib olamiz. Yaxshi qoling. Yana xola deydi-ya. Tiling uzilsin seni. Zahar. Alo. Maftuna, uydamisan? Pastga tush. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Onang boshqa joydan qiz qidiraveringlar debdi. Buni qanday tushunish kerak? Qanaqa tushunsangiz shunaqa tushunavering. Sizga turmushga chiqmayman. Sharmanda bo'lging kelyaptimi, Maftuna? Haligi suratlarni ko'rsatsam, bilasanmi nima bo'ladi? Kimga ko'rsatmoqchisiz? Farhod akagami? Bemalol ko'rsatavering. Farhod aka uylanyapti. Endi bunga uni qizig'i yo'q. Menga qara, Maftuna. Farhod akadan ayrilib bo'ldim. Qo'lingizdan kelgan ifloslikni qiling. Sizni boshqa ko'rishni xohlamayman. Maftuna, gaplarimni Zubayda opam kun botmasdan uyga qaytardi. Bugun xayrlab qoldim, oyi. Opang bilan boya telefonda gaplashgandim. Farhodjon uni restoranga taklif qildi. Svidaniya deng? Keyingi paytlar juda mahmadona bo'lib ketyapsan, Zebo. Ko'p gapirma, ishingni qil. Xo'p. Nega gapirsam o'zi hech kim yoqmaydi. Katta qizlaringizga shu siz demaysiz, oyi? Bo'ldi, qil. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Alo? Qayerdasan, Zubayda? Farhod aka bilan birgamisan? Ha. Iltimos, uyga qaytgin. Nima uchun? Farhod aka seni sevmaydi. Nahotki shuni tushunmayapsan. Gapingiz tugadimi? Tushun axir sen. Uni ham, o'zingni ham baxtsiz qilmoqchimisan? Singlim, sendan o'tinib so'rayman. İltimos. Meni tinch qo'ying, opa. Zubayda? Alo. Nega meni tushunishni istamayapsan, Zubayda? Uzr. Kim ekan?
Hiç kim? Qarab yuboring. Bormisiz opa? Rahmat. O'zingiz tinchmisiz? Rahmat. Qalaysan? Yaxshi. Yaxshimisan? Yaxshimisiz opa? Ishlarim chiqib qoldi. Shunga ozgina ushlanib qoldim. A, nima? Xosiga kelmadimi? Yo'q, kela olmas ekan. Uf. Siz shu xosi bilan bo'lib, mendek singlingizni unutib qo'ydingiz. Sizdan xafaman. A, endi meni mehmon qilishingizga to'g'ri keladi. Xo'p, bo'pti. Ichkariga yur. Qani ketdik. Aha. Yurmaysizmi? Nimadir bo'ldi, opa? Tinchlikmi? Anolani o'tirishini qara. Xo, ana ularmi? Kim ular? Tanishingizmi? Tanishim. Juda ham yaqin tanishim. Menga qara. Menga yordam bersang bo'lmaydimi? Agar arzuguli bo'lsa, may yordam beraman. Nima qilish kerak o'zi? Nima? Shunaqa jim o'tiraveramizmi? Nima deyotgandim? Hech narsa demadingiz hali. Zubayda, o'zingizmisiz? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Kechirasiz, menga gapiryapsizmi? Sizga-da? Kimga bo'lardi? Tanimadim. Kim bu yigit? Ozgina uyalsangiz bo'lardi, Zubayda. Siz o'zingiz kim bo'lasiz? Men mana shu qiz bilan ahdpaymon qilgan yigitning opasi bo'laman. Yolg'on sizni tanimayman. Ye, 8 yildan buyon ukam bilan gaplashasan. Endi tanimay qoldingmi? Sho'rlik ukam to'y qilaman deb chet elda ishlab yuribdi. Har oy senga pul yuboradi. Sen esa uning puliga restoran-restoran yuribsanmi? Farhod aka. Men ularni tanimayman. Birinchi marta ko'rishim. Menga qarang. Kechirasiz, u odam odamga o'xshaydi. Balki rostdan ham adashayotgandirsiz. Bu Zubayda. Rano opaning qizi. Adashtirib bo'libmanmi? Oldingi safar boshqa yigit bilan ko'rgan edim. Endi sen bilan o'tiribdi. Uka genamni xor qilding. Bir kun o'zing ham xor bo'lasan. Uyatsiz. Xo'sh. Ish bitdimi? Agar Farhod deganingizda ozgina g'urur bo'lsa, ish bitdi. Shu bugun oq bu qiz bilan orani ochadi. Ish qilib shunaqa bo'lsin-da.
qizdan qutuldim deb o'ylayvering. Endi yuring boshqa joyda ovqatlanamiz. Seni o'zim mehmon qilaman. Meni qarzdor qilib qo'yding, yur ketdik. Boyagi ayolni rostdan ham tanimaysizmi, Zubayda? Lekin u sizni juda ham yaxshi tanir ekan. Rano xolani tanir ekan. U qizni birinchi marta ko'rishim. Balkim. Balki rostdan ham yolg'on gapirgandir. Yuring, uyizgacha kuzatib qo'yaman. Hisobni bering. Zubayda opa, voy, namun shoshib ketdingiz. Maftuna qayerda? Voy. Opa tinchlikmi? Opa. Tinchlikmi qizim? Qovog'ingdan qor yog'yapti. Tinchlikmi yo'qmi, mana bu qizingizdan so'rang. Mendan nimani so'raydilar singlim? Singlim? Siz opammisiz? Siz opam emassiz, meni dushmanimsiz. Zubayda, opangga aytyapsanmi shu gaplarni? Nima deyotganingni o'zing bilyapsanmi? Bilyapman. Xursandmisiz endi? Ko'ngiz joyiga tushdimi? Nega menga zahring sochyapsan? Men nima qildim? Hech nima qilmaganing shumi? Nima uchun anov ayolni biz o'tirgan stolga jo'natdingiz? Yana qanaqa ayol? Men hech kimni hech qayerga jo'natganim yo'q. Kim u ayol? Qaysi ayol? Qanaqa stol? Men hech narsaga tushunmayapman. Nimalar deyapsizlar? Mana u qizingiz dugonasini biz o'tirgan stolga jo'natibdi. Nima emish, men uni ukasi bilan yosh ko'rishib yurar ekanman. Kafe mi kafe, restoran mı restoran sayr qilar ekanman. Farhod akani ko'ngiga gumon solib bo'lding. Endi ko'nging joyiga tushdimi? Opa, Zubayda. Nimaga opangni sen sirayapsan? Nimalar bo'lyapti qizim? Tushuntirib ber. Bu ishlarga meni aloqam yo'q, Zubayda. Qiynayman qalbni, nega muhabbatim qabul qilmaysan, sevish buni. Lakin yoningda yonaman, qiynayman qalbni, nega muhabbatim qabul qilmaysan. Eshitaman, Maftuna. Zubayda bilan restoranda bo'lgan voqeani eshitdim. Farhod aka o'sha ayol kim bo'lishidan qat'iy nazar gaplarga ishonmang. Kimga ishonay unda? Zubayda yaxshi qiz. Unga tuhmat qilishyapti. Tuhmat de. Ha. Kimga ishonay deb so'radim sendan. Uni gaplari yolg'on. Ishonmang Farhod aka. Yolg'on. Yolg'on deysan. Haqiqat bormi o'zi bu dunyoda? Men seni sevaman. Lekin singlingga uylanishga majburman. Sen meni deysan. Lekin onang menga singlingni uzatmoqchi. Shu mu haqiqat?
bunaqa açıq haqiqatdan ko'ra shirin yolg'on yaxshi. Ayıcan, sizge ne oldu ayı? Ana! Tişlenin, oldu ayı tişlenin. Men şuratma oğuluyuz mu ayı? Şiirde, o şiirde. Ayı, oldu. Kara. Ayı tişlenin. Ana işin arkası da. Hiç kim yok bu yerde ayı? İşin arkası da şiirde. Men çıkıp gelip işin oldu ayı. Bor, şiirde. Ayı tişlenin. Şiirde, şiirde durdu şiirde. Ayı, oldu. Şiirde, kim durdu ayı? Ayı. Kim? Ayı kim? Cim mi? Arvah mı? Adam mı? Kim? Ayı. Ayı. Ne mi ake? Ake, ake! Buldu ayı. Asıl ilişkende, şunu deyip yok kalanla. Buldu ayı. Eskişlere cahide bol yapı ayetlerde bunda yaplarını yapırmıydılar. Dayım uzlarını azoplaydılar. Ayı, hamasi yakış buldu. Ayı, o izi basayım. Buldu, o izi basayım. Ayı. Buldu ayı, tişlenin. Ayı, ayı, uyak kalmaz. Menge karayın, ayı, menge karayın. İşte yapsız mı? O eşkinin arkası keşkim yok. Bu yeşiden miye kırdı? Yok! Buldu ayıcan, buldu. Ayı, bu yeşi arkasından miye kırdı? Kuzingiz gelme korunu yaptı. Kuzingizin ne gibi çelik azobleysiz? Aytin kimliğini aytin! Ayı! O sizi yubardı mı? Yok! Ayı! Zülfiyeye taşkarıya çıksın dedim. Ayı! Ayı! Beni hiç kim yubarganı yok. Ben oğlingiz mi abrar mı? Siz o yuborgan. Chiqmayman. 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 Ayı, ayı, ko'zingizga nimadir ko'rinayotgan bo'lsa, ayting, nimaligini ayting. Shunda u ketadi, qaytib sizni bezovta qilmaydi. Aka, iltimos. Yo'q, yo'q. Boshqa xonaga chiqib turing, iltimos. Yo'q. Ko'rmayapsizmi, oyim qiynalyaptilar. Yo'q. Ayı, bo'ldi. Ayı, menman, Shuhratman. Ayı, o'g'lingizmi, ayıcan? Bu yerda kelamizdan boshqa hech kim yo'q. Bo'ldi. O'zingiz bosing. Siz mi? Bo'ldi ayjon. O'zingiz bosing. Qizlarim, choyingizni ichib bo'ldinglarmi? Qani ilohim, ichib bo'ldik. Tinchlik, xotirjamligimizni bergin Allohim. Hammamizni o'z panohingda asragin. Bergan ne'matlaringga shukr, Alloh akbar. Qizlarim, biroz qo'zg'almanglar, sizlar bilan gaplashadigan gaplarim bor. Zubayda, kecha Maftuna opayni sen sirab ancha muncha gap qaytarib, dilini ortib qo'yding qizim. Kechirim so'ra. Hoziroq opangdan kechirim so'ra deyapman qizim. Oyi. Mayli, kechirim so'rash shart emas. Senimdan xafa emasman. Men sizni singlingiz emasman. Shoshma Zubayda. Yana qaytarib aytaman. Bu yerda meni opam ham, singlim ham yo'q. Oyinchi, oying ham yo'qmi? Ularni ham unutib qo'ydingmi? Hmm.
Mayli kızlarım, hammasi o'tib ketadi. Nima bo'ldi? Tinchlandilarmi? Xayriyat, o'zlariga keldilar. Tinchlandi deb oyimni yolg'iz qoldirdingmi, Shuhrat? Azgina oldilarda o'tirsang bo'lardi. Oyim darcha ketgan paytda hech kimni ko'rishni xolamaydilar. Biroz uxlasalar o'zlariga kelib qolindi. Mayli. Oyim bilan keyin gaplashaman. Kasalni yashirsang, istimasi oshkor qiladiganlari shu bo'lsa kerak-da. Ko'cha ko'yida shunday bo'lib qolsa, qo'shnilar oldida gap bo'lamiz. Aka, Qudrat akam doktor. Balki ulardan maslahat so'rarmiz. Yo'q. Undan ko'ra begona yaxshi. Oyimi kasalligini qarindoshlar bilmagani ma'qul. Nima uchun aka? Chunki avval kasalligi ustidan faqat yaqinlaring kuladi. Tushundingmi aka? Mayli yur. Nonushta qilib olaylik. Zumrat, Abrorni sovchilari qachon kelarkan qizim? Bilmasam. Qachon kelishlarini aniqla. Sovchilarni hurmatini joyiga qo'yib, kutib olishim kerak. Faqat agar menga Mahliyo xo'p desa, ularni roziligini beraman. Men bu ishga meni nima aloqam bor, oyi? Shuhrat bilan gaplashyapsanmi, qizim? Demak, gaplashyapsan. Shuhrat bilan gaplashmayman, u bilan ko'rishmayman deb meni jonimni o'rtaga qo'yib, menga so'z berasan, bolam. Gaplarimni eshitdingmi? Zumrat, singling meni hayotimni o'rtaga qo'yib qasam ichadi. Ana undan keyin xo'p deyman. Mahliyo, opayni deb qolgan umrim Zulfiyani qoshqovog'iga qarab o'tadigan bo'lyapti. Hech bo'lmasa sen jim yurgin, bolam. Sen uchun sarg'ayishni istamayman. Tushundingmi? Uchrashuv qanday o'tdi, o'g'lim? Qanaqa uchrashuv o'tdi? Qanaqa bo'lardi? A kecha Zubayda bilan uchrashdingmi? Nima dedi? Uchrashibdi. Birga kinoga ham tushibdi. Keyin Farhodjon Zubaydani restoranga taklif qildi. Nima? Farhodni o'zi javob bera olmadimi? O'g'lim bilan gaplashayotganimda menga tarjimonni kerak yo'q. Biz Zubaydaga nisbatan nohaqlik qilyapmiz. Rostdan? Qanday nohaqlik haqida gapiryapsan? Zubayda hozir xotirasini yo'qotgan. Hech narsani eslolmaydi. Agar ertangidan xotirasi qaytsa, nima bo'lishini Xudo biladi.
Ey yakışlar bu gəblərini. Onun en savçılıkı barıp geldi. Kızına cevabını alıp kayıttı. İrtiğinden tuy gününü belgeliyimiz. Merre merrege kelgende aynı yapsan mı? Dada. Men lavuz kılgen ben. Karındaşlarım, dostlarım. Şu kızını kelin kılmak çekerliğimini. Aynen nümü üçün kelin kılmak çekerliğimini bileşedi. Lavuzumdan kaydayım mı? Men yakarı. Endi lavzimdan qaytsam, Zubaydaga nisbatan nohaqlik qilgan bo'lamiz. Chunki sovchisi qaytgan qizga hech kim odam qo'ymaydi. Onasi? Labay. Ranoga aytgin. Qizimga uni olaman, buni olaman deb yurmasin. Hammasini o'zimiz qilamiz. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Keyingi oytuy. Tayyorgarligini ko'rgin. Voy. Dadasi? Endi lavzimdan qaytsam, Zubaydaga nisbatan nohaqlik qilgan bo'lamiz. Chunki sovchisi qaytgan qizga hech kim odam qo'ymaydi. Men kasalmidim? Oling. Men sizni kasalsiz demoqchi emasman. Lekin shifokor ko'rigidan o'tsangiz yaxshi bo'lardi-da. Günahım için. Eski narsa bu. Qo'pol ishlangan. Hozir bunaqasi hiç kimde yok. Ey. Sen nima uchun asan? Hammamiz ham odam. Ishga kechikib kelishimiz mumkin. Lekin biz bitta jamoa bo'lganimiz uchun bir-birimizni o'rnimiz to'ldirib, ishni davom ettirib ketaveramiz. To'g'rimizmi bu edi?